Departament Andijon viloyat boshqarmasi Marhamat va Asaka tuman bo'limi xodimlari tomonidan Davlat xavfsizlik xizmati tuman bo'linmasi va tuman ichki ishlar bo'limi xodimlari bilan hamkorlikda fuqaroning arizasiga asosan o'tkazilgan tezkor tadbirda mas'uliyat cheklangan jamiyat brigadiri fuqarodan mas'uliyat cheklangan jamiyat klasteriga tegishli bo'lgan Marhamat tumani Istiqlol massivida joylashgan paxta g'alla ekishga ixtisoslashtirilgan 13 gektar yer maydonidan 3 gektar yer maydonini bog'dorchilik uchun tuman kadastr bo'limida ishlovchi tanishlari orqali ajratib, hujjatlarni uning nomiga rasmiylashtirib berish evaziga 12 ming AQSh dollari berishni talab qilib, talab qilingan pullar hisobidan 4 ming AQSh dollarini Marhamat tumani Navroz mahallasida olgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlangan. Yana bir burchagidan 3 gektar bog' va'da qilib sotaman deb 12 ming AQSh dollariga kelishganimizda 4 ming dollarni olayotganimda odamlar tomonidan ushlandi. Bunaqa eshitib ko'rib ham xulosa chiqarmoqman. Ushlanmoqman. Yer bizning milliy boyligimiz va har bir qarich yerni ko'z qorachig'iday saqlashimiz kerak. Shunga ko'ra yerlarni o'zboshimchalik bilan qonunga xilof ravishda sotib yuborish va boshqa yo'llar bilan sodir etilgan har qanday jinoyat jazosiz qolmaganday mazkur holat yuzasidan Jinoyat kodeksining 168-moddasi va 28-211-moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda.